Bular o'rtamizga yotqizib qo'yaman. Siz bu yoqdan quchoqlaysiz, man bu yoqdan quchoqlayman. Zo'r bo'ladi, aka, bilasizmi? Iloyim, duo qilaman. Iloyim, bitta emas, ikkita teri ayiq olib kelsinlar. Biri ularga, biri sizga, biri manga. O'sha o'rtasida uxlaylik. И plyus ko'p bo'lib ketsinu, dollarlarimiz ko'p bo'lsin, ichidan man bitta bitta o'g'irlab olay. Omin, Allohu akbar. Duoni zo'ri. E? Ha? E? Ha, nima bo'ldi? Omin deydi. Voy, iflos, omin deydi. Kechirmayman. Kechirmayman. Omin dedingiz. Shunchalar yomon ko'ramidingiz meni, aka? Shayton aralashmadi, aka. Er bo'lgandan keyin qo'lidan olamiz. Er bo'lgandan keyin dollari ham maniki, puli ham manikida, aka. Omin. Yo'q, aka, shayton aralashmayapti, aka. Zo'r bo'lyapti, aka. Shayton aralashish xato, aka. Xuddi shayton aralashgan. Yo'q, xuddi duo aralashdi, aka. Xato qilib qo'ymaylik. Hayitli beringlar, beringlar, hayitli menam bir ko'chaga chiqib aylanay, hayit kuni мороженое, порожное olay, bo'lak tashlab beringlar. Bu shunchalar xasismisizlar, bolajonlar. Meni yomon ko'rasizlar. Mayli, xo'p, plan chiqdi. Hayitligan beringlarda unday, voy, dushman bo'lmaylik bunday. Voy, voy. Oyog'im xafa bo'lyapti. Voy. A bu nima? Shayton aralashmadi, aka. Er bo'lgandan keyin qo'lidan olamiz. Er bo'lgandan keyin dollari ham maniki, puli ham manikida, aka. Omin. Yo'q, aka, shayton aralashmayapti, aka. Zo'r bo'lyapti, aka. Shayton aralashish xato, aka. Xuddi shayton aralashgan. Yo'q, xuddi duo aralashdi, aka. Xato qilib qo'ymaylik. Hayitli beringlar, beringlar, hayitli menam bir ko'chaga chiqib aylanay, hayit kuni мороженое, порожное olay, bo'lak tashlab beringlar. Bu shunchalar xasismisizlar, bolajonlar. Meni yomon ko'rasizlar. Mayli, xo'p, plan chiqdi. Hayitligan beringlarda unday, voy, dushman bo'lmaylik bunday. Voy, voy. Oyog'im xafa bo'lyapti. Voy. A bu nima?